Hamaga assalomu alaykum do'stlar, qadrdonlar, sog'mi salom olmasizlar. Sizlar bilan Graf 24 kristalga strategiya qiladi Betwinner'da do'stlar. Biz endi Betwinner'damiz. Yangi akkaunt ochib, promokodga Betwinner nimasini qilsanglar bo'ladi. Graf 24 yozib, bu strategiyani qaytarsanglar bo'ladi. Menimcha qani hozir o'zimizdan bir sinab ko'ramiz. Agar yaxshi yutuqlardan bersa, sizlarga ham maslahat beraman. Agar ko'rsataman, bilasizlar, yutuqsam ham ko'rsataman. Yaxshi bermasa, значит, Betwinner atmayman. Qani ko'raylikchi, Betwinner nimalarga qodir ekan. O'sha strategiya, o'sha 2x. Xo'sh. Q2 24 mingda koeffitsient kichikroq sal 0.5 2.1 2.2 Q1 ketma-ket tushdi, lekin summani qo'shuvchi emas. Oppa, 3 koeffitsientdan tushdi mana. Endi sekin minimumga qaytsak bo'ladi. Minimumga qayta olamiz. Boshlanishi yomon emas do'stlar, yaxshi Betwinner yaxshi narsaga o'xshayapti. I Betwinner'da bizga shunaqa narsalar berishdi. Hisobingizni to'ldirganingizda 100% bonus Graf 24 promokodi bilan o'tsanglar do'stlar. Promokodni ekraningizda pastda qoldiraman. Oldinlari bermasizdi adashmasam, biz o'sha narsani ulardan oldik. Biz uchun qilib berishdi. Aktiv bo'lganimiz uchun. Endi mana obunachilarim bemalol o'tib, oppa Turkiya fitsin. Bemalol o'tib bonuslarni 300 dollardan 1800 dollargacha, undan yuqorilarni ham olsanglar bo'ladi bemalol. Oh, bilay, 4 koeffitsientdan keyin 3 koeffitsient minimumda, suka. Bol 5. 1.3. 1.8, lekin yaxshi beryapti, katta summaga chiqarmayapti. Bir asab siz yutsa bo'laman. 400 ming so'm katta summaga chiqmasdan yutib qo'ydik. Endi ko'ramiz, endi bu yo'q, endi hali boshlanishi edi. 96 ming. 96 mingdan qaytayotdik har doim. Yo'q, bu safar mana 92 mingga birinchi chiqish bo'ldi. 05 284 ming. Bella 200 ming. Endi azartga kirma, bu katta summaga kirib, Betwinner shuncha maqtadim seni. Yana bir marta 700 ming. Ay jalla. 1,5 million. Yana 3 koeffitsient yaxshi. Davom etib tasha, davom etib tasha. Ajoyib. Yana ozgina. Zo'r do'stlar, 8 million qilib oldik. 8 million qilib oldik. 2 million plus. 2 million plus. Kelinglar, yana ozgina davom ettirib ko'ramiz. 4.3 koeffitsient. 4.6. Minimumga qaytamiz. Yana kattaroq koeffitsientlar. Osh. Do'stlar, mana 4100 so'm tikamiz, chunki katta koeffitsientlar berib tashladi. Bu yog'i menimcha azart. Bu yog'i menimcha azart. 4100 so'm bermadi bo'ldi asadga. Yo'q, 8 million 50 ming so'm do'stlar. 8 million 50 ming juda ham chiroyli bank. Bu Betwinner do'stlar, ko'rib turibsizlar qanaqa berganini. Yomon emas, zo'r. 2 million plus birinchi urinishga yomon emas. I xuddi boya aytganimdek, bonuslar bizga taqdim etildi. Bemalol Graf 24 yozasizlar, 300 dollardan 1800 dollargacha va undan yuqori summalarni ham bemalol olishingiz mumkin do'stlar. Nima deymiz? Videoni shu yerda yakunlaymiz do'stlar. Video yoqqan bo'lsa albatta like, kommentariya, podpiskasidan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.